HyperX o'zi uchun ambassador izlamoqda va u sen bo'lishing mumkin. Video content, streaming, musiqa, dizayn, animatsiya va ovozli content. Mana shu yo'nalishlardan birini tanlab, arizani to'ldir. O'z yo'nalishingda yetakchi bo'lishni istasang, ijodingni ommaga havola et va ular senga baho berishadi. Sen HyperX ambassadori bo'lishdan tashqari 10,000 AQSh dollarlik pullik mukofot ham yutib olishing mumkin. Eng zo'r ishtirokchilarimiz HyperX brendidan qimmatbaho sovg'alar bilan rag'batlantiriladi. HyperX bilan professionalga aylan. Omad yor bo'lsin.